Bobur aka, biznesga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? O'zi savdogarlar oilasida bo'lganman. Mayda juda bir narsalar olib kelib, Urizolga tarqatardim. 80 ming dollarlik investitsiya olganman. Birinchi o'zim ish boshlaganimda. Ko'pchilik rastamoshkani tushunmasdi. Endi birinchi metod, shunga o'xshagan narsalar. Endi shunaqangi bir ishonch bilan aytganman. Onajon, inshaalloh keyingi yilga Ramazonga siz bilan qarzimizdan qutulib umraga borayotgan bo'lamiz. Allohga qasam deb aytganman. Bitti konteynerga 300 ming dollarlik material çıkarken, tavakkal kılıp şunu op kegen payetlerim bugün foydan, yakşigine foyda var, bitti kantinirden 5-10 atrafı da foyda kılama. Kimdir düşünmegenin evazige, kimdir düşünse pul tapılardı, özü hama sahadayım şu. Şunu da dua kıldım, nazır kıldım, özü karzlar var, otonanın karzının üzerinde başta niyet kıyamda. Peki bir adı nafs, maşinanın zorunu aldı ya. İnsan da aldığından iki yol çıkarken de doyum. Bittesi doğru, bittesi not doğru bularken. Şuntırdım ki bu payette saat, marketing, hiç narsani bilishmasdi. Hozir ham bilishmaydi u sexdagilar. Zafar aka Hoshimov bilan ko'rishib qolganimizda maslahat olganman. İkita sohani qilyapman, lekin ikkalasi ham zo'r rivojlanib ketgani yo'q desam, degan reklamani berganimizda klient yog'ilib ketdi. Haliga zavodga borib yana narxini tushirganman. Bir oyda necha pul foyda keltirardi brend paket kompaniyasi? Boshlanishida o'sha 20-30 ming dollar umuman imkoniyati yaxshi bir taklif bo'lsa pul muammo emasligini his qilganman. O'z boshlab ketgan, qochib ketib qolib, sizga raqobatchi bo'lgan xodimlar demoqchisizdorim. Nima uchun o'z xodim chiqib ketib, sizga raqobatchi bo'ladi? Bitta birinchi sababi, biznes trenerlar o'zi ilmni o'rgatishdan maqsad faqat pul topishmi? Zo'r ma'lumotlar eshitib qarsaydi cholamiz. Chunki o'zi motivatsiya bergan odam qarsaycha oladi, iloji yo'q. Masalan, 50 ta 100 ta xodim ishlatadiganlar ahmoq emasdi, borib shu meni ustozim, manfaat topdim deb gapirish ancha-muncha gapirmaydi uni. Misol uchun Yevropa taraqqiyot banki aynan bizneslarni tizimlashtirish uchun pul ajratyapti. Biznesni tizimlashtirish uchun nima qilish kerak? Ba'zilarda tushunchasida tizim shu kuchli bir xodimlarni olib, operatsiyonkadan chiqib olsa tizimlashtirdim deb o'ylaydi ba'zi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. O'zbekistonda shunaqangi tadbirkorlar borki, biz yaxshi tanimaymiz, ularni bilmaymiz, hayoti qanaqa o'tgan, qanaqa qiyinchiliklar bo'lgan, qanaqa mashaqqatlar, qanaqa qilib muvaffaqiyatga erishgan. Bugungi mehmonimiz Bobur Musaboyev, Brand Paket Profi Master va Insan loyihasi asoschisi. Bobur aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bobur Musaboyev o'zi kim? Avvalo taklif qilganingizlar uchun rahmat. O'zim haqimda aytadigan bo'lsam, ismim Bobur Musaboyev. Asosan savdogarman, ya'ni Xitoydan import mahsulotlar olib kirish bilan shug'ullanamiz. Sumka, stretch va hokazo. Ikkinchi biznesimiz Brand Paket. Paket, upakovka, qadoqlarni o'yim kontrakt asosida ishlab chiqaramiz. Yana bitta loyihamiz Insan deb nomlangan, o'sha ilm uchun qaratilgan bir loyiha. Boshlanishida hozir biznes treninglarni vodiyda tashkil qilamiz. Qisqa qilib aytganda shu, o'qigan joylarim Westminsterda alohida kursida o'qiganman, lekin oliy ma'lumotli emasman. Sababi oliy ma'lumotlilarga kerak bo'ladigan ilmlarni qisqa-qisqa ba'zi joylarda ba'zi ustozlardan bo'lib olganmiz. Kim mana shu videoni ko'rib, bitta dona bo'lsa ham foyda olgan bo'lsanglar, kommentariya yozib qoldiringlar. Bobur aka, Insan treninglarda bir oy bepul qatnashish imkoniyatini beradilar. Bu 3 million so'm turadigan treninglarda siz bepul qatnashsangiz bo'ladi va sizga alohida kitob sovg'a qiladilar. Ya'ni Insanda bo'ladigan tadbirlarda bir oy davomida bemalol qatnashsalar bo'ladi, ya'ni bir martalik treninglarda bir oy davomida qatnashsa bo'ladi. U uchun izohga qaysi joyda ta'sirlandi, o'sha joyni yozib qo'yishlari kerak. Biz tanlab ikkita odamga beramiz. Bittasi kitob bo'ladi. Kitob yaxshi o'zim ta'sirlangan kitoblardan bo'ladi. Tavsiya qiladigan kitoblardan bittasini sovg'a qilaman. Siz bepul berasiz, to'g'rimi? Aziz do'stlar, kommentariya yozib qoldiramiz. Kommentariyani kim qanaqa foyda olgan bo'lsa yozamiz. Bobur aka, biznesga kirib kelishingiz qanaqa bo'lgan? O'zi savdogarlar oilasida bo'lganman. Ota-onamiz savdogar bo'lishgan. Ipadrom paytida ham o'sha ishlab chiqaruvchilardan mahsulot olib sotishgan. Urizorga ham qora suvlardan yuk olib kelib sotishgan. Shu joyda ko'zim pishib katta bo'lganman. Undan keyin u paytda eski charo biznes qilinardi. Buni haqiqiy biznesga aylantirish yo'lida ishlab, ya'ni fikr yuritib, Xitoydan, zavodlardan to'g'ridan-to'g'ri ishlab,
shu sohani kengaytirib biznesga aylantirganmiz. Qaysi soha agar sir bo'lmasa, qanaqasi soha, qaysi nimadan boshlagansiz, nimani qilgansiz? Endi biznes boshlamoqchiman degan odamlar juda ko'pdi. Biznes nimadan boshlaydi, qaysi biznes va nimadan boshlagan sizning qiyinchiliklaringiz qanaqa bo'lgan yo qaysidir joyda kimdir paddishga qilgandir, qaysidir joyda kimdir puldan yordam bergandir sizga. Endi kimdir o'zini bilimi bilan yordam bergan, qanaqa boshlagansiz biznesni? Biznesga kirib kelishimdan oldin shogird bo'lib yurganman, hozir aytganimdek ota-onamga. Shu meni bir katta bir baza yig'ishimga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Mayda-chuda bir narsalar olib kelib, o'rizolga tarqatardik. Nima masalan? Kilay bormi masalan? Tarakan dorilar bormi yoki shunga o'xshagan? Xitoydan olib kelardingiz. Qora suvdan olib kelardik, ya'ni ota-onam shunaqa olib kelishardi. Olib kelgan mollarini do'konlarga tarqatib yurardim. Shu yerda ko'zim pishganligi uchun umuman keyin somka shunga o'xshagan sohalar mahsulotlarni ham olib sotib yurganmiz. Biznesga kirib kelishim, yoshim sal kattagandan keyin mas'uliyat his qilganmiz. Nima turtki bo'lgan deydigan bo'lsak, men ota-onam qarzga kirib ketib qolgan o'sha biznesda. Sherikchilikda noto'g'ri kelishuvlar shunaqa bo'lib turib, qanaqadir qarz bo'lib ketib qolgan. Shu qarzni uzish men o'zimni zimmamda deb o'ylaganman. Ya'ni ota-onam men uchun harakat qildi, men uchun qarzga kirib ketib qoldi, uyquraman dedi, boshqa qildi, uylayman dedi. Shu sababdan biznesga kirib ketib qolganman. Ya'ni kattaroq bir ish qilishim kerak degan ma'noda o'sha ota-onam qilib kelayotgan sumka, stretch sohalarini Xitoydan kattaroq hajmda olib kelishlikni yo'lga qo'yishni o'ylaganman va sherik topib yo'lga qo'yganman. Puldan yordam bergan odam bu xolis men ishlatib tur, xohlaganingni berasan deyilmagan, sherik topganman. 80 ming dollarlik investitsiya olganman birinchi o'zim ish boshlaganimda. 80 ming dollar olgansiz, qarzga yoki da sherikchilikka olgansiz. Sherikchilikka. Investor topib, gaplashib, uni ishontirib, nima deb ishontirgansiz? Xitoylik Uyg'ur odam pul tikkan. Uyg'ur odam bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashmaganman, bu yerda qarindoshi bilan gaplashganman. Bunga asosiy sabab majburiyat, bu tomondan hech qanaqa qochishga yo'l yo'q, ya'ni nima deydi? Hamma yo'lingiz yopiq, odam oldinga intilib nima qilib tursa, o'zi Alloh yo'llarini ochar ekan, faqat to'g'ri sabablarni qilish kerak deb o'ylayman. Men investorlarni o'ylab yurardim, ya'ni qarindoshlarimiz ichida puldorlar bor. O'shalarda mening biznesimga menimcha pul tiksa kerak, meni hurmat qilishadi va hokazo deb so'rashni reja qilib yurardim, lekin u kutmagan tomonimdan Alloh bergan. So'rashni niyat qilib yurgan odamlarimni oldiga borib, pul so'rashga hijolat bo'lganmanda ichimda bir narsa o'tgan, shu bandadan, Allohning bandasidan so'raymanmi? Masalan, shunga hozir muhtoj bo'lib qoldim men. Nimaga to'g'ridan to'g'ri Allohdan so'ramayman deb turib, uchrashuv belgilab, mo'g'anda uchrashib so'rayman degan holatimda shu fikrga kelganda, shu bandadan bir so'ragan bo'lib qolmay, oldin birinchi Allohdan so'ray deb o'sha kuni tahajjud o'qib, ko'p tahajjudlar o'qib so'raganman. O'zi bir inson telefon qilgan, shu qanaqa telefon qilgan desa, endi bir hafta oldin gaplashganmiz. Shunaqa rejalarim bor deb, og'zaki shunchaki aytib o'tib ketgan edi. U investor masalasida ham gaplashmagan edi u odam bilan. Telefon qilib, hali proyektingiz hali ham bormi? Boshlaydigan bo'lsangiz, pul tayyor degan. Ya'ni ko'proq shu tahajjud o'qiganim sabab bo'lgan deb o'ylayman. Tahajjudda shunaqa o'qirdimki, ota-onam meni deb qarzga kirib ketib qoldi. Allohim, sendan so'rayman, o'zim uchun so'ramayapman, ota-onam uchun so'rayapman. Shularni bir qiyinchiligini artish uchun bir erkak farzand sifatida so'rayapman deb ko'proq yig'lab so'rardim. O'zimni olib qaraganda 20 yosh, 22 yosh bolaman, 20-21 yosh bolaman. Telefon qilib o'sha pul tayyor deyishgan. U miqdori o'sha 80 ming atrofida pul ketadi deb so'ragan edim. O'zim mo'g'ana 50 ming ketgan o'z aslida. 50 ming tikishgan. 50 ming tikkansiz, necha pul foyda qilgansiz? Bu 1 yilda chiqarib berganmiz pulni, nima bo'lgan? Bu ham bir ajoyib mo'jizalar bo'lgan. Summa katta bo'lgan. Qarz uzish kerak bo'lgan summa ham anchagina bo'lgan. Bitta reysidan yaxshigina foyda qolavergan. Ko'pchilik rastam o'shgani tushunmasdi. Endi birinchi metod yoki shunga o'xshagan narsalar sekin-sekin tushunib, undan-bundan so'rab, so'rashga majbur bo'lasiz-da, nimadir oldingizda mas'uliyat tursa. Yo'lini topganman. Xullas, biz Qora suvdan yuk olib kelardik. Eng kattasi Isuzu'da bo'lardi, eng ko'pi. Tan olib aytish kerak. Aylanma yo'llardan olib shunaqa paytlar bo'lganda yarmi musodara bo'lib ketardi, bu bo'lardi, rosa qiyinchiliklar bilan olib kelib Toshkentga sotardi. Men shu paytda o'ylab yurardimda, musodara bo'lgan paytda onam yig'layotganini ko'rib, dadam xafa bo'layotganini ko'rib, nimaga buni qonuniy yo'li yo'qmikin deb o'ylab yurganman. Keyin shu rastamoshkalarni surishtirib, ko'pchilik rastamoshka qimmat deb o'ylardi. Surishtirib nima qilsa, birinchi metodda to'liq konteyner olib kelsa, zavoddan to'g'ridan to'g'ri shartnoma qilsa, uni yo'llari bor ekan. Keyin bilsam, o'sha Qora suvdan olib kelganimizdan ikki barobar arzon tushar ekan. Ham qonuniy bo'lar ekan. Uni ham endi Alloh taolo o'zi yo'lini ochgan. Shu bilan o'sha proyektimni chiroyli qilib, upakovka qilib investorga ko'rsatib berganman. Investorni foydasini ham ko'rsatib berganman. Agar bitta reysda taxminan buncha foyda qolsa, demak ikkalamizga yoki sheriklarimizga buncha bo'lar ekan degan ma'noda ko'rsatib bera olganman.
Keyin o'sha sheriklar bilan 4 yil davomida ishlaganmiz. Qarzni 1 yilda uzganmiz. Ya'ni o'sha ota-onamning qarzini 1 yilda uzganman. U ham bir ajoyib bo'lgan. Endi kirishib ketib qoldik, oxiriga yetkazib qo'yman. Bir kun hisoblab o'tirdik onam bilan. Umumiy hisoblasak 70 ming dollardan oshiq qarzga keldik-da. Ya'ni ozgina hisoblasam 80-90 ming bo'lib ketadi-da qolgan qarzlar. Keyin shunaqangi bir ishonch bilan aytganman. Onajon inshaalloh keyingi yilga Ramazonga siz bilan qarzimizdan qutulib umraga borayotgan bo'lamiz. Allohga qasam deb aytganman. O'zim ham titrab ketganman shu gapirganimdan keyin. Oradan 1 yil o'tdi, esimdan ham chiqib ketdi u gap, ishlar yurishib ketdi. Boshlagan ishimdan ham anchagina nima deydi, foyda bo'ldi. Undan tashqari yana boshqa qo'shimcha ishlar qilindi. Shu bilan qarzlardan ham qutuldik. Umraga yo'l ochilib qoldi turizm bilan. Keyin umraga bordik, Ramazonning 1-chi kuni edi. Esimizda yo'q edi lekin o'sha gap 1 yil oldingi. Onam o'zi eslatgan, esingda bormi 1 yil oldin shunaqa narsani aytuvding deb. Haqiqatda qarzdan chiqib 0-0 bo'lib shunday borishga sabab bo'lgan 0-0 bo'ldi. Umraga boradigan pulim bilan shunday 0-0 bo'lgan. Qarang, odam nima deydi? Bor pulini umraga sarflaydigan holat bo'lgan. Umuman olganda o'zi pul aylanmada pul bo'lgan, sheriklarda pullari boshqa bo'lgan. Umumiy hisoblaganda meni foydam olganda bir umraga yetarli bo'lgan, bir ishtiyoq tushib qolgan. Umraga borganmiz ota-onam bilan. Shunda Bobur aka, sizda o'zingizga bo'lgan ishonch bo'lgan. Birinchi o'rinda shu Allohga ishongansiz, ishonchingiz bo'lgan, shu keyin biznesi qarzdan qutulish bo'lgan, biznes qilishdan maqsad qarzdan qutulish. I sababini qilgansiz, Alloh sizga shu sababini qilganingiz uchun yetkizgan. Endi qarang, sababini qilmasdan turib orzu qiladiganlar bor-da, hech qanaqa sababini qilmaydi. Bu tavakkal qilish to'g'ri, tavakkal qilishimiz kerak, lekin qanaqadir sabablarni qilmasak, bizga baribir dunyo sabablarni ustiga qurilgan. Bu dunyo shunaqa sabablarni ustiga qurilgan. Shunaqa odamlarga qanaqa tavsiya berasiz? Hech qanaqa narsani harakat qilmaydi, lekin katta narsani orzu qilaveradi. O'zi bu dunyo sababiyat dunyosi. Sabablarni qilish kerak, natija faqat Allohdan ekan. Hozir men aytgan 1 yil ichida bo'lgan voqea shunchaki bo'lib, bu qanaqadir ertakka o'xshagan narsa emas. Uning ichida o'ziga yarasha sinovlar bo'lgan qanaqadir. Masalan, sumka Xitoydan olib kelishdan tashqari yana bitta-ikkita sohaga kirganman. Odamlar rastamoshka nimaligini tushunmaydi. Bu yoqda Abu Sahiy yopilib qolgan. Bilasizlar, Abu Sahiydan yuk olib kelinardi faqat asosan. Shunda rastamoshkani biladiganlarning bir ilmi foydali bo'lgan. Uyg'urlar ko'p materiallar olib kelish kerak, kimni olib kelishni bilmaydi. Keyin bizga o'xshagan yosh bolalarga ham berishga majbur bo'lgan ular. Xullas kalom, uyg'urlardan materialni olib kelib berishga xizmat sotganman. Materialni olib kelib beraman, rastamoshka qilib sotaman. Bitta konteynerga 300 ming dollarlik material sig'ar ekan. Tavakkal qilib shuni olib kelgan paytlarim bo'lgan. Ishonsiz, bitta joyida kodida noto'g'ri qilib qo'ygan ekanman. Xitoydan shuncha tovar kelgan. Yo, musodara bo'lib ketish ehtimoli bor. Yoki qaytib ketish ehtimoli bor. Shunda ham juda katta zararda chiqaman-da. Yo'l kiri, haqqi, zararli. Shunda sinov bo'lyapti. Ali joyda sinov qayerdan bo'ldi desiz, foydan. Yaxshigina foyda bor. Bitta konteynerdan 5000 10000 atrofida foyda qilaman uyg'urlardan. Rastamoshka kelganda siz bitta konteynerni ularni tikmayman. Bilimim shu rastamoshka qilishda bilaman. Dokumentatsiya. Umuman olganda tamojniydan hujjatlarni to'ldirib qilib beraman. Ular tushunmaydi shuni. Odamlar o'zi kimdir tushunmaganini evaziga kimdir tushunsa pul topiladi-da, o'zi hamma sohada ham shu. Masalan, non yopishni siz bilmaysiz, novoy bo'ladi, non orqali pul topadi. Xuddi shuni singari narsada. Xayolimda turibdi, bitta, ikkita, uchta konteynerlar zakazsiz qilib olib kelib qo'yganmizda. Birdaniga muammo kirib qolindi. Qayerdan bo'ldi muammo desam, o'sha foydani o'ylayapman. Bu foyda chiqsa, deyapman. Bu foyda pulini olaman, uyg'urda tovarini beraman. Siraz bitta zo'r mashina olaman, deyapman. Ish o'xshamayapti-da. Keyin nazar qildim. O'sha muammo 20 kun 30 kun cho'zilib ketdi, bu yoqda g'alva qilyapti. Endi tasavvur qiling, 300 ming dollar bitta konteyner, ikkita uchta konteyneri bor. Uyg'urlar diqqat qilib tashlayapti. Xullas kalom, yana bir Allohga yaqin qilar ekan bu narsalar. Muammoga turganingizda Allohga yaqinlashasiz, muammoingizni Alloh yechib beradi. Shunda duo qildim, nazr qildim. O'zi qarzlar bor, ota-onani qarzini uzaman deb boshida niyat qilganman. Lekin bu yoqda nafs mashinani zo'rini olyapti. Keyin nazr qildim. Agar inshaalloh shu kunlarda shu ishim to'g'ri tomonga yurib ketib qolsa, men o'sha to'g'ri bir tiyinni ham ushlamasdan o'sha ota-onam qarziga olib borib beraman deb niyat qildim-da. Ertasiga o'xshab ketdi, nazr qilganman, endi qo'limda уже pul tushdi. Yana haligi mashina olgim keladi, lekin shu nazr qilganim uchun bordim, qaramasdan olib borib berdim. Shunaqa usulda uzilib ketgan. Ya'ni 1 yil oldin niyat qilganman, 1 yildan keyin umraga borib qoldim. O'ziga yarasha har qadamda sinovlar bo'lgan. O'zi
insan da aldığından iki yol çıkarken de doyum. Bittesi doğru, bittesi ne doğru bularken. Doğru yolda telleşliği bir hidayet de asıl bular. Doyum özü. Bitti yolda tükedim, ikincisi çıkarır yani. Bitti yolda geldi, iki yol yani aldızdan çıkarırken de. Yani şu bir yıl içinde şuna kadar narsa bugün niyet kılındı. Maksat anık koyuldu, lakin netice bab Allah'tan egen. Upayette ben bilmezdim, uyğurlardı yükünü apke verip, rastlamı şekilde şuna kadar narsalardı, bilmezdim. Lakin özü aldımdan çıkarıp koyuyorken onlar salar. Keyin ünçeli derecede okşamadı bazı işler. Yani birden ege, bir 10 bin, 20 bin kola digen işler cüde kıyındı, hazır gündü. Bitti kentin yerden, çıkana kadar pul dikmezdim, 10 bin, 20 bin. Keyin ona kışlar bulmadı, karasam niyetim çöp koyan egen. Yani. Maksat bacardım, karzlardan üzüldüm, ümrege bordum. Yani, yani hem kattar o niyet koymasız, yani stabil yürü orası. Yani. Sizde içki ne kadar bu miydiken, iştiyak bu miydiken. Yani sizde bu hareket, kupra, mehnat kılışızge, ertalaptan keç keç işleşizge, dağcı bırakıl payetle, kamı kulegen payetleriz bu olaydı. Demek sizde macburiyat var, yani karzdan kutuluş. Mana şu karzdan kutulgan izden ki etmaksız ki sel işte yokum şu program full topuşum anu şu da stabil yeterdi künümge rastla bir biçimge yeterdi lakin bir turtki boladı ya maksat yok her bitti iş ona da ya maksatlar boladı maksatlar da üstte de cama yığılsa daim şu birle boladı maksat gerişildi mi ki hangi maksat diyem koş kereye kendi gen man o kep çıkar Babur'a ki bundan taşkarı sizde brand paket profi master yani insan loyihası asosçısı siz mana şu Qaysi birini birinchi boshlagansiz, nimadan boshlagansiz va qay etapda bo'lgan, yoshingiz nechida bo'lgan shu brendlarni boshlaganingizda, olib sotarlikdan keyin biznesni boshlashga. Hozir sizga aytib bergan voqealarimda 21-22 yosh bo'lganman. Siz sanab o'tgan bizneslarni boshlaganimda o'sha 22 yoshimda boshlaganman. Bunga sabab o'sha siz bilan birga bitta kursda o'qiganmiz, biznes coachingda. O'sha narsa sabab bo'lgan. Sabab hamki Biznes. Tizimli bo'ladi, tartibli bo'ladi, o'sha ilmlariga asosan bo'ladi degan bir terminni eshitganimdan keyin bir urg'u bo'lgan. Ya'ni o'zimizni mahalliy holatda importga bog'liq bo'lmagan bir biznes qilish kerakligini tushunib boshlaganman. Birinchi boshlaganim profi master bo'lgan. Bunga sabab o'sha Rossiyada bir qarindoshimiz 10 yil, 12 yildan beri ustachilik qilib yurardi. Rossiyaga biz sumkani eksport qilish uchun mijoz qidirib borganimizda o'sha akamiz bilan gaplashib g'oya berganman. O'zbekistonda shuni siqilayotgan hozirgi ishingizni biznesga aylantiring. Hozir biznes davri keldi. Remont qiladigan bir kompaniya oching degan tavsiyani berganimda o'zim unga pul tikishimga to'g'ri kelib qolgan. Ya'ni bilganmanki unchalik puli yo'q bo'lishi mumkin. Ya'ni sherikligida menga ham qiziqib bo'lgan. Ham marketingiga, boshqasiga yordam beraman, ham biznesni qiladi degan ma'noda. Kimdir ishi biladi, siz politikasiz shu bilan biznes boshlangan. Shunaqa. Profi Master kompaniyasini shu shunaqa qilib boshlaganmiz. Birinchi boshlaganman desak bo'ladi shunda. Birgalikda brend paketni ham boshlab o'rganganmiz. Unga ham bir qiziq sabab bo'lgan. Siz bilan kursda o'qiyotganimizda bitta darsda hamma o'zining sohasini tanishtirish kerak bo'lgan. Shunda sumka sohasidaligini aytganman. Renat aka sizda bormi? Qoraqalpog'istonlik. Renat aka, keyin Alisher aka, hali Gidrager. Tanaffusga chiqqan paytimizda kakras paket kerak edi menga. Deb turib o'zini namunasini ko'rsatgan shunaqa shakldagi paket kerak edi degan tanaffus tugab qolgan ha deb chiqib ketib qolganmiz o'zi aslida u soha emas edi meni soha lekin u narsani ishlab chiqaradigan zavodlarni bilardim manzilini borib qiziq bo'ldi qani bir tekshirib ko'raychi borsam narxini surishtirdim kelib ustiga ozgina narx qo'yib aytib ko'rdim Alisher akaga qiziq bo'ldi boshqa joyda ko'rgandan arzonroq ekan dedi Renat aka sotib oldi ustiga qarasam 1 million 1.5 million so'm foyda qo'ydim. Ozgina oldi sotdi deb. O bu o'xshaydigan narsa ekan dedim. Ya'ni bir nechta takliflar berib ko'rdim. Ya'ni o'sha aynan reklama darslarida, reklamada xuddi shu reklamani qilib ko'rdim. Ko'pchilikka qiziq bo'ldi. Boshqalar ham tashqi tomondan ham kelib sotib olishdi ko'pchilikdan tashqari. Keyin shuni biznesga aylantirsa bo'lar ekan dedim-da. Bir yaqinimiz bo'lardi, ota-onasi o'tib ketgan. Shu bolaga men biznes qilib qo'yib beraman yo'lga degan ma'noda maqiganmiz boshlaganmiz. Shu joyda siz pul tikmasdan biznes boshlagansiz, to'g'ri? Shunda kimdir zavodi bor, ishi biladi, siz talab ko'ryapsiz, mana bu tadbirkorlikka paket kerak. Mana shu joyda biznes boshlanib ketgan, to'g'rimi? Shunaqa. Endi qarang. Zavodga bordim, narxini o'rgandim. Zavod menga to'g'ridan-to'g'ri mijoz sifatida narxni berdi. Shuni ustiga qo'yib sotdim. Endi keyingi safar borganimda zavodga aytdim, qarang dedim, men olib, sizdan olib, yana sotdim boshqaga.
agar narxini arzonroq qilib beradigan bo'lsangiz, men sizga klientni yog'dirib beraman deb tushuntirib berdim. Tushuntirdimki, u paytda sayt, marketing hech narsani bilishmasdi. Hozir ham bilishmaydi u sexdagilar. O'zi oyiga 100 tonna chiqarishga yetadigan quvvatli stanoklari bor, lekin 30%dan ham foydalanmayapti. Ular uchun bizga o'xshagan o'rtadagi mijozlar zarildi. Shundan kelib chiqib, unga ham qiziq bo'lgan narxini birdaniga tushirib bergan. Juda ham katta summada tushirib bergan. O'zi to'g'ridan-to'g'ri olib ustiga foyda qo'yganidan yaxshi foyda bo'lgan. Narxni bu yoqdan tushirdimmi, yana ham ko'proq foyda bo'ladi deb turib, bu yoqdagi reklamani ham gazini bosib, saytlar qilib, marketing qilib, xodimlar olib bitta alohida kompaniya bo'lgan. Bir o'yim kontrakt bilan ishlaydigan bir model hosil bo'lgan. Undan keyin ko'p shogirdlar chiqardi bu yerdan. Xullas kelam biznesdagi xatolarni shu joyda ko'rdik, bizga ustoz bo'ldi brend paket Profimaster. Mana shu brend paket tushunishim bo'yicha ikkinchi boshlangan, to'g'rimi? Birinchi bo'lib Profimaster boshlagan. Bo'lganda 1 oy farq bilan, 1 oy 2 oy farq bilan boshlangan. Birdaniga desak ham bo'ladi. Ikkalovi baravar boshlangan deb oladigan bo'lsak, mijozlarni qanaqa yo'l bilan jalb qilgansiz? Qaysi reklama usullaridan foydalangansiz? Profimasterda juda zo'r ish bergan biz qilgan reklamalarimiz. Biz kim bilan ishlaymiz degan savolni oldimizga qo'yganmiz. Demak, biz A klassdagi mijozlar bilan ishlaymiz. Chunki biz remont qilayotganda umuman aralashtirmaymiz, chiroyli xizmat ko'rsatamiz. Kerak bo'lsa, kraskasini ham o'zimiz bozordan olib kelib beramiz. Demak, bizga o'sha puli ko'p mijozlar kerak deb turib sayt qilganmiz shunga moslab. Aynan o'sha hozirgi takliflarimi. Hech narsa boshida berasiz uyingizni, oxirida qabul qilib olasiz degan ma'noda reklamalar qilganmiz, patkluch. Shunda saytni silkasini berib e'lonlar berardik. Haqiqatda prokurorlar, katta-katta xodimlar, katta-katta tadbirkorlar bizga zakaz berishadi. Yaxshi anaqa bo'lgan, reklamaning natijasi jihatdan yaxshi bo'lgan. Biz tajribasizlik qilganmiz lekin boshida. Hisoblashda noto'g'ri qilib qo'yganmiz, ancha zararga kirganmiz, yonimizdan to'lagan joylarimiz bo'lgan. Xato, biznesdagi xatolar bo'lgan. Keyin Profimaster remont sohasi bu, qurilish sohasi, brend paket boshqa soha. Zafar aka Hoshimov bilan ko'rishib qolganimizda maslahat olganman. Ikkita sohani qilyapman, lekin ikkalasi ham zo'r rivojlanib ketgani yo'q desam, ikkalasi umuman boshqa soha, bittasini to'xtating degan. Keyin majbur bo'lganman remont sohasini to'xtatishga. Sababi o'zi aslida meni soham emas. O'zlariga berganman o'sha sheriklarimni. Sizlar o'zingizlarda qolsin, mayli foyda qilsanglar ham xursandman. Zararlardan ham, foydalardan ham chiqdim deb o'yindan chiqqan. Topshirib chiqib ketgansiz. Foydasi ham kerak emas. Chiqib ketganman. O'zi ham kerak anaqa. Shundan kelib chiqib brend paketni tanladim, Profimasterdan voz kechishga to'g'ri keldi. Ularga yordam berib turardim, maslahat berib, lekin foyda zarardan chiqqanman. Keyin brend paketni kengaytirishga, yana ham PR-ini, reklamasini ko'paytirishga, kuchaytirishga harakat qildim. Qaysi usullardan foydalangansiz? Reklama usullari, qaysi brend paketda rivojlanish uchun qaysi reklama usullari yordam bergan sizga va qanaqa xodimni kerak bo'lgan? Baribir bitta o'zingiz hamma narsaga ulgura olmaysiz. Har bir narsani o'zini ilmi bor ekanda baribir. Reklama bo'yicha o'sha kursda o'qiganimizda, Ibrohim Gulyamovni kursida reklama bo'yicha ancha bilimlar olganmiz. Sarlavhani qanaqa qo'yish kerak, post qanaqa yozilish kerak, qanaqa takliflar yozilish kerak, nimaga e'tibor berish kerak, o'rganganmiz-ku. Shu usuldan foydalanib reklama berganmiz. Katta-katta kanallarga reklama berardik. Kun.uz, Instagramda targetlar, shunaqa usullarda reklama qilardik. Shunaqangi bir kuchli taklif berganmizki, Toshkentda shunaqa katta zavodlar bor edi, hali u haqida o'ylab ko'rmagan ekan, qolipingizni bepul qilib beramiz degan reklamani biz birinchi bo'lib berganmiz. Ya'ni paketga buyurtma bering, qolipga bepul ega bo'ling degan reklamani berganimizda klient yog'ilib ketdi. Haligi zavodga borib yana narxini tushirganman. Ko'zini oldida katta-katta bo'yimni olib turibman. Yana shartnomalar qo'yganman. Shartlar qo'yardim, o'sha sanksiyalar o'rnatardi. O'z vaqtida chiqarib berishi bo'yicha, masalan, bizga 15 kunda chiqarib berish shartligi bo'yicha, yana brak chiqib qolsa falon-falon degan bir nechta shartlarimiz qo'yganmiz. Ko'rib turibdi, yaxshigina ishlayapmiz. Katta bo'yimda buyurtma beryapmiz. Shartlarimizga ko'nardi. Ba'zida sex jarimaga tushardi bizga. Bizga jarima to'lardi kerak bo'lsa. Sekin-sekin yurishni boshlagan bo'lsa. Endi tasavvur qiling, butun boshli zavodi bor odamga siz olib sotib turib, siz shart qo'yapsiz, shunaqa darajaga kelganmiz umuman olganda. Bir oyda necha pul foyda keltirardi brend paket kompaniyasi? Jamshid aka bilan moliyani tartibga solganimizcha aniq bir foydani to'g'risi eslamayman. Оборотga keladigan bo'lsak, boshlanishida o'sha 20-30 ming dollar оборот qilganmiz. Bunaqa katta оборот bo'lmagan. Keyin sekin-sekin hozir bitta mijozimiz o'zi 20-30 minglik mijozlarimiz bor. Kredit olganmisiz? Yo'q, o'zimman kredit olish to'g'rimi?
biznes boshlayotganda. Xo'p, ikki xil qarash bor bunga. To'g'rimi, noto'g'rimi degan savolga ikki xil qarashingiz mumkin. Shariy jihatdan to'g'rimi yoki biznes boshlash jihatidan to'g'rimi? Shariy jihatini bu alohida deb qaraydigan bo'lsak, biznes boshlash jihatidan ham noto'g'ri. Undan ko'ra sherikchilik bo'lgan to'g'ri. Ko'pchilik buni maslahat beryapti. Masalan, Jahongir aka Ortiqxo'jayev maslahat beryapti. Murod Nazarov, Murod aka ko'p maslahat beradi. Qarz olib boshlamang. Qarz o'sha kredit ham qarz. Hattoki ustiga foiz bermasdan to'g'ri bir qarindoshingiz qarz berib turib tursa ham undan ko'ra sherikchilik yaxshi deb o'ylayman. Chunki siz hali tajriba ko'rmagan bo'lasiz-da. Tajriba yo'q, o'sha qarzdor bo'lib bu pulni kirgizib yuborish ehtimoli juda yuqori bo'ladi. Shuning uchun menimcha qarzsiz sherikchilikda boshlagan yaxshi. Biznes boshlayotganda sizda qanaqangi to'siqlar bo'lgan? Masalan, qanaqa to'siqlarni nazarda tutyapsiz? Davlat tomonidan yo uydagilar kimdir qarshilik qilishi mumkin-da, qaysidir oilada tadbirkor bo'lmasdi, ano hamma unaqa fikrlamaydi. Yo'q, oylik ishlaver, tadbirkorlik yaxshi emas, zarar kirib ketasan. O'zi esingizda bo'lsa, sal oldinroq aytdim, ota-onam shu Qorasuvdan yuk olib kelishardi. Biz men rastamoshka qilib to'g'ri olib kelsa ham bo'ladi-yu degan fikrda yurardim. Shunda bir kun uydagilarga aytdim-da, men birdaniga bitta konteynerda Xitoydan olib kelmoqchiman. Shunda arzon tushar ekan yo'l ko'rasiz. Desam to'siq qo'yishdi miyamga. Agar qilganda shu paytgacha falon inson qilardi deb o'sha paytdagi eng katta obyomda bir kamaz olib keladigan bir insonni aytishdi. Qissa shu qilardi. U bo'lmaydi, iloji yo'q uni rastamoshki qimmat. Umuman iloji yo'q uni deyshti. Birinchi bo'lib uydan keladi-da o'zi sinov, hali to'siq yuzda bo'ladi. Xo'p, mayli shu qilasan ham, mayli rastamoshka ham arzon deydi. Pulni qaydan topasan degan savolni berishadi. Pul yo'q haqiqatdan ham o'zi qarzga kirib ketganmiz. Tan olib aytadigan bo'lsak, to'siq miyada haqiqatda yo'q bo'lgan, Allohning fazli bo'lgan. Umuman imkoniyat, yaxshi bir taklif bo'lsa, pul muammo emasligini his qilganman ichimda. Ya'ni yaxshi foyda bo'ladigan biznes bo'lsa, kim pul tikmaydi degan bir anaqa bo'lgan, ishonch bo'lgan. Haqiqatda yaxshi foyda bo'ladigan joyini topib, arzon zavoddan arzon holatda olib kelaman. Qarang, tasavvur qiling, qora suvdan olsangiz ham ular Xitoydan olib kelib ustiga foyda qo'yishadi. Ham noto'g'ri o'sha aylanma yo'l bilan olib kelganligi qimmat tushadi. Endi bu yoqda zavoddan Xitoydan olyapman, arzon tushadi. Bir necha barobar arzon tushadi bu qora suvdagidan ko'ra. Va yo'l kirasi bunga nechidir barobar, 2 barobar arzon tushadi. Shu ishonch bo'lgan, demak, bunga sherik topish muammo emas bu ishga. Degan ishonch bilan haqiqatda sherik topganman. Ishonchim ko'proq o'sha Allohga ishonch bo'lgan. Davlat tomonidan qanaqangi to'siqlar bor tadbirkorligi va mana shu to'siqlarni qaysi birlarini olib tashlasa tadbirkorlar yaxshi bo'ladi. Nalog 0 qilib qo'ysa zo'r bo'ladi. Albatta hazil. Davlat tentirichiligi bor deydi. Men to'g'risi bu sohada mutaxassis emasman. Bir siyosatni juda ham yaxshi tushunmayman. O'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, hozir tadbirkorlarga imkoniyat bo'layapti. Faqat o'sha nima deydi? Shu ilmga yana ham ko'proq targ'ib qilishga davlat ham qanaqadir yordam bersa, yaqinda mana Infactor bilan Hasan akalar bilan shu tadbirkorlar bilan uchrashuvda prezidentimiz ko'p tavsiyalar berdi. Chekka-chekka joylargacha ochinglar, shu master klasslar o'tinglar degan narsani aytdi. Shu joylarda davlat ham qanaqadir mutaxassislar bilan ishlaydigan bir komanda qilish kerakmi, nimadir qilinsa yaxshiroq bo'ladi. Chunki o'zimiz 5-6 yil oldin hech narsani bilmasdik. Shu master klasslarda, biznes treninglarda o'rgandikdi. Buni hali tatib ko'rmaganlar har xil gaplar gapirishadi, uni mazasini bilmaganlar yoki hali unga unchalik tushunmaydiganlar gapirishaveradi-yu. Lekin o'zimiz mazza qildik. Shuning uchun boshqalarga ham, chekka-chekka joylarga ham menimcha yetkazish kerak. 1.5 millionta tadbirkor bor ekanda O'zbekistonda. Hali adashmasam bir 5 mingta, 10 mingtasi ham to'liq o'qigani yo'qda, 10 mingtasi o'qigandir. Ular уже yaxshi fikrda biznes treninglar haqida. Lekin qolgan 1 million 490 mingtasi hali buni mazasini tatib ko'rgani yo'q. Yana qo'shimchasiga shu ilm beruvchi sohadagilarga, ya'ni tadbirkorlarga ilm berishga qaratilgan bir kompaniyalarga qanaqadir imtiyozlar berilsa, yana ham yaxshiroq bo'lishi mumkin. Yana bitta bor ekan menda bir taklif. Xodimlar bilan shartnoma bor-u. Bizda hali bu muhit shakllanmaganda, eshitishimcha Yevropada bitta kompaniyada ishlagan xodim boshqa kompaniyada ishlamaydi ekan, qachonki shartnomaga to'liq amal qilib chiqib ketmasa. Ya'ni siz bitta xodim oldingiz, u sizga shartnoma muddatiga amal qilmadi,
chiqib ketib qoldi xodim ishdan. Xiyonat qildi. Kelib menga kelsa, men uni ishga olsam, davlat meni jazolaydi ekan. Ya'ni bu zo'r narsada. Chunki nima uchun eksportlarga chiqa olmayapmiz? Nima uchun doim biznesimiz bir qadam yurmasdan yiqilib tushaveradi, yiqilib tushaveradi? Sababi xodimlar ketib qolishi juda ko'pdi. Bu majburlab ishlatish ma'nosida aytmayapman. Avvalo boshqa sabablari ham bor. Lider bo'lish kerak, rahbar, yaxshi pul berish kerak, yaxshi motivatsiya berish kerak xodimlarga. Yana boshqa yana bitta sababi xodim osonlikcha chiqib ketib qoladigan bir bo'lish kerak emas deb o'ylayman. Davlat miqyosida bunga bir qanaqadir qaror chiqarish kerak deb o'ylayman. Chunki osonlik bu shartnoma degan narsa bor. O'sha shartnomaga ko'ra ish ko'radi har birta biznes. Bu biznesni qulashiga olib keladigan bir omil bo'lib qolishi mumkin-da. Shuning uchun davlat miqyosida bir qaror chiqsa, bu yaxshi bo'lardi. Avvalo biznes egalari uchun bu bor qaror. Masalan, to'g'ridan to'g'ri xodimni ishdan haydab yuborish mumkin emas o'zi. To'g'rimi? Xuddi shuni singari xodim ham xohlagan paytda ishdan chiqib ketishi mumkin emasligiga bir qaror chiqarish kerak deb o'ylayman. Sizda kompaniyangizda o'z alohida tadbirkorlikni boshlagan xodimlaringiz bormi? O'zi boshlab ketgan, qochib ketib qolib, sizga raqobatchi bo'lgan xodimlar demoqchisiz, to'g'rimi? To'g'ri. Bor, rosa ko'p shogirdlarimiz bor. Bularni hammasidan hozirgi kunda roziman. O'zi sababga to'xtalmoqchiman. Yaxshi savol berdingiz. Nima uchun o'zi xodim chiqib ketib sizga raqobatchi bo'ladi? Bitta, birinchi sababi biz brend paketda shunaqa ko'p bo'lgan. Sababi bu biznes o'zi noldan boshlasa, ya'ni puliz bo'lmasa ham boshlasa bo'ladigan biznes. Endi yana bitta sababi pizza qoidasi bor. Pizzani hamma dumaloq deb biladi, to'g'rimi? Kesilgan holatda qanaqa bo'ladi? Uchburchak bo'ladi, to'g'rimi? Xodimlar pizzani uchburchak deb bilish kerak o'zi aslida. Umumiy qilib qaraganda. Yana bitta boshqa sababi bor. Boshqa sababiki, mana biznes treninglarda o'qitamiz, o'qitgandan keyin ko'pincha ketib qoladi degan odamlarni ko'p eshitamiz. O'zimizda ham haqiqatda o'qitganimizdan keyin ketib qolgan. Bu degani o'qitmaslik kerakmi degan naqa qo'rquv kelib chiqadi, o'qitish kerak emas ekan. Unaqa emas, o'qitmasangiz unda o'qimagan xodimlar bilan ishlashingizga to'g'ri kelib qoladi. Xodim qachon ketib qoladi? Biznes treningga borsa, zo'r ideyalarni ko'radi. Lekin siz qo'llamayotganingizni ko'rsa, bu qo'llashni bilmayapti, men qo'llasam kerak deb ketib qoladi. Ya'ni sizni rahbarim qo'llashni bilmayapti. Buni o'zim qilsam vabshe zo'r bo'lib ketadi deb o'ylaydi. Biz oradan ma'lum bir muddat o'tgandan keyin tizimimizni joy-joyiga qo'ydik. Boradi biznes treninglarga, bizda ishlayotgan narsalar ekan. Biz o'zi qilib kelayotgan ekanmiz. 80-90% biz qilayotgan narsalar ekan deb turib, xotirjam borib, darsini olib, o'qib tajribasini oshirib qaytib keladi. Hech qanaqa unaqa holat kuzatilmay qo'ydi. Oldin bizda o'sha tizimsiz ishlayotgan paytimizda shunaqa ketib qolish ko'p bo'ladi. Men sabab shu bo'lsa kerak deb o'yladim keyin. Va mendan ketgan shogirdlarimdan hammasidan roziman. Chunki u sabab o'zim bo'lganman. Hozirgi vaqtda biznes trenerlarga juda ko'p tosh otishyapti, ya'ni ilmli insonlarga. O'zimni olganda tosh otishda yo boshqa narsada emas, biznes trenerlar o'zi ilmni o'rgatishdan maqsad faqat pul topishmi? Biznes trenerlar asosan pul topish uchunmi deyapsizmi? O'ylashimcha, pul topish uchun qilayotganlari ham juda ko'p. Ya'ni qarasa, osongina gapirib-gapirib o'qigan kitobini aytib, qarasa pul beryapti odamlar. Endi bozor degan narsa bordi. Bozor o'zi hal qilib oladi. Masalan, birinchi chiqib gapiradi, kimdir adashib pul to'laydi, keyin chiqib hech kimga tavsiya qilmaydi u. Yoki bo'lmasa teskarichasiga bir tavsiya qiladi. Bunga bormanglar degan tavsiyani qiladi. Ya'ni natija olgan inson biladi o'zi. Boshqa natija berayotgan spikerlar ham bor. Ularda ham o'zini bozori bor. Ular narxini ham o'zi bozor belgilab qo'yadi. Ularga borish kerakligini ham o'zi bozor belgilab qo'yadi deb o'ylayman. Biznes boshlash kerakmi yoki uylanish kerakmi? O'zi uylanganda baraka bor ekan. Uylanishda baraka bor ekan. Ko'pchilik aytadi, men uylanib kamida bitta mashina olib, keyin ya'ni birinchi biznes qilib bitta mashina olib, keyin uylanaman deydiganlarni ham ko'p eshitganman. Menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Bunga hadis ham bor. Voyaga yetdinglarmi, uylaninglar imkon qila olsanglar. Imkon qila olmasanglar roza tutinglar degan, to'g'rimi? Agar imkoniyati yo'q bo'lsa roza tutsin, lekin imkoniyati bo'lsa birinchi uylanish kerak. Instagramdan savol berishibdi. Rossiyada kelib nima ish qilsa bo'ladi, nima biznes qilsa bo'ladi? Rossiyadan kelsa ham, Koreyadan kelsa ham, pul bo'lsa biznes qilsa bo'ladi yoki pulsiz bizneslarda agar nazarda tutayotgan bo'lsa, brend paketga o'xshagan sohani ham tavsiya qilaman. Ya'ni shunaqangi ishlab chiqarishlar bor O'zbekistonda. Ko'p zavodlar o'zini kuch-quvvatida ishlamayapti. Ularda OEM kontrakt qilib, nimadir mahsulotni olib, o'sha mahsulotni bozorga sotib, o'zini bir brendiga yoki o'zining nimasigadir ega bo'lsa bo'ladi. Keyinchalik o'zidan foyda chiqarib, zavod qilsa ham bo'ladi yoki investitsiya olib zavod qilsa ham bo'ladi. Ish yurib olgandan keyin. OEM kontrakt degani siz xomashyosini olib berasiz, nimasindir olib berasiz, ular chiqarib berishadi. Yoki bo'lmasa ular o'zi xomashyolarini ham o'zi qilib chiqarib berishadi, siz sotuv bilan shug'ullanasiz. Hali
juda ko'p zavodlar sotuv marketingni bilgani yo'q-da. Siz ozgina marketing sotuv ilmini o'rganib turib, o'sha narsani o'zingizni brendingizni qo'yib sotishingiz mumkin. Masalan, shampun ishlab chiqarish bo'lsa, shampunga o'zingizni logotipingizni yopishtirib, etiketkangizni yopishtirib, aynan o'zingizni bozoringizni hosil qilib olishingiz mumkin. Qachon u yurib ketsa, keyin o'zingiz zavod qilsangiz bo'ladi. Bobur aka, kelajakdagi rejalaringiz qanaqa? Kelajakdagi rejalarim asosan inson loyihasiga qaratyapmiz hozir. Sababi hozir har bitta biznes bittadan muammoni yechish kerak edi. Hozirgi kundagi eng dolzarb muammolardan bittasi biznesdagi kamchiliklar. Nimaga dunyo bozoriga chiqa olmayapmiz? Sababi tizim yo'q. Bundan buyog'iga tizimga katta e'tibor qaratiladi. Misol uchun Yevropa taraqqiyot banki aynan bizneslarni tizimlashtirish uchun pul ajratyapti. Sababi Yevropa bozori to'lgan, bizda o'zlari uchun bozor hosil qilmoqchi, lekin ularda muammo bo'lyapti. Bizneslar tartibsiz, tizimsiz, tadbirkorlar ilimsiz. Ular to'g'ridan to'g'ri pul ajratyapti. Kredit emas, boshqa qarz emas. Shunday berib yuboryapti. Bizneslar kimdir biznesimni tizimlashtirmoqchiman, konsultatsiya yollamoqchiman desa, Yevropa taraqqiyot banki uni o'rganib chiqib pul tikyapti bizneslarga. Buni sababi nima desiz? Bizdagi eng katta muammo bizneslar tartibsizligi, tizimsizligi. Bundan buyog'iga faqat eng katta muammo bo'lib boradi. Shunga yechim berish sifatida biz inson loyihasini ochganmiz. Avvalo boshlang'ich bilimlar juda kam. Ko'p tadbirkorlarda boshlang'ich bilimlar ham yo'q. O'zim dars o'taman. Darslarimning bittasida odamlarni ko'zga qarab bilasiz-ku, CRM yoki ba'zi terminlarni gapirayotganimizda tushunmayotganligini sezdim-da, keyin so'radim. CRM nimaligini bilmaydiganlar qo'l ko'tarsin desam, 90% odam qo'l ko'tardi. Shu yerda 100 taga yaqin odam qatnashyapti. Bu degani oddiy terminlarni ham bilmaymiz. Ya'ni bizni inson loyihamiz biznesmenlarga, tadbirkorlarga boshlang'ich bilimlardan tortib, biznesini tizimlashgacha o'rgatadi. Loyihamiz shu va rejalarim ham inson loyihasini faoliyatini kengaytirish, O'zbekiston bo'yicha kengayish aynan shunga qaratilgan. Umuman olganda tadbirkorlarni og'riqli nuqtasini yengish, ya'ni yechish orqali biz O'zbekistonda yana ham biznes muhitini rivojlantiramiz, bizneslarni tartibga solamiz. Bizning rejalarimiz shunga qaratilgan hammasi. Qanday xodimlar ko'proq oylik oladi? Yaxshi ishlagan xodimlar ko'proq oylik oladi. O'zimdan kelib chiqib oladigan bo'lsak, vafodor xodimlar ko'proq oylik oladi. Bilaman, vafo qiladi u xodim. Unga ayamayman. Xodimlarimiz ichida aksariyati shunaqa, Allohga shukr, vafodor ular. Ketib qolish haqida o'ylamaydi ham. Qon-qoni bilan singib ketgan bizga. U xodimlarni men ko'proq pul berishni xohlayman xodimlarga. O'zimdan kelib chiqib, boshqalarda bilmayman qanaqa qarash bor. Xato qilishdan qo'rqasizmi? Menimcha qo'rqmasam kerak. Sababi ko'p tavakkallar qilib, ko'p xatolar ham qilganman. Yomon odatlaringiz bormi? Uni qanaqa tashlagansiz? Yomon odatlarimni ustozlarim orqali tashlaganman, o'ylab qarasam. Sababi yomon odatlar qachon bo'ladi? Bekorchilikda qanaqadir holatda kelib chiqadi. Allohga shukr, unaqa bir yomon, katta bir yomon odatlarimiz yo'q. Qizlarga yurish, sigaret chekish, unaqa odatlar yo'q. Umuman boshqa bir kamchiliklarimiz, yalqovlik, shunga o'xshagan narsalarda ustozlarimiz sabab bo'lgan deb o'ylayman. Qattiq qo'llik bilan bizga ko'p vazifalar berib, yalqovligimiz shu asnoda yengilib ketgan deb o'ylayman. Qachon bir sohada professional darajaga erishsa bo'ladi? Bir sohada professional bo'lish uchun va bunga tezroq erishish uchun ustoz ko'rish kerak. Chunki ustoz haqiqatda qiylanib, qiyinchiliklarni boshi ko'proq devorga tegib, aniq asal berayotgan bo'ladi. Ya'ni уже tajribadan o'tgan holatda beradi va ustoz qattiqqo'lroq ustoz bo'lsa yana yaxshi deb o'ylayman. Umuman olganda ustoz ko'rgan odam ham tezroq, ham professionalroq bo'ladi deb o'ylayman. Dangasalikdan qanaqa qilib qutulsa bo'ladi? Dangasalikdan menimcha oliy maqsadni topib qutulsa bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni maqsad insonni uyg'otadi uxlayotgan joydan. Ertalab turganingizda hech qanaqa maqsadingiz yo'q bo'lsa, demak siz dangasaligingiz ortib, yana uxlaysiz, uxlab turganingizdan keyin lunch bo'lasiz, yana arzimagan ishlar bilan shug'ullanib yuraverasiz. Oliy maqsadi ichida yondirib turadigan odamlarda o'z-o'zidan yalqovliklar yengilib ketadi deb o'ylayman. Zavqlanadi-da odam oliy maqsad. Kimdadir pul topishda bo'lishi mumkin, lekin u aslida odamlarga yaxshilik qilishga qaratilgan bo'ladi. Va yana qo'shimcha qilaman. Maqsadni yozish ko'pchilik tavsiya qiladi yoki umuman maqsad qo'yib qo'yish bilan ish bitmaydi. Qanaqadir majburiyat bo'lish kerak. Majburiyat ikki xil bo'ladi. Bittasi o'zingiz majburlaysiz shuni, ya'ni o'zingizga o'zingiz majburiyat qo'yasiz. Bittasi hayot sizni majburlab qo'yadi. Men hali aytib berdim boshida.
qarzdorlik bu majburiyatga aylangan edi. Xohlasam xohlamasam unutib qo'ysam yana eslatardi. Xuddi shunga o'xshash o'zingizga o'zingiz majburiyat qo'ysangiz o'sha maqsadingizga yetishish uchun. Bunda yalqovligingiz o'z-o'zidan kamayib-kamayib yengilib ketadi deb o'ylayman. Subyektivda yangi video chiqdi infolotti bozlar haqida. Infolotti bozlar o'zi kim? Siz uchraganmisiz? Bunaqa insonlar haqida qanaqa fikrdasiz? Subyektiv videosini ko'rganimda haqiqatda ikkita fikrga keldim. Birinchisi, haqiqatda ko'p to'g'ri narsalarni ko'tarib chiqishgan. Ikkinchisi, ho'l quruq baravar yongan. Bu ko'pchilik shunaqa deb fikr berdi. Ya'ni aksariyati yaxshi spikerlar bordi, aksariyat. Shularda ham birdaniga qoralab ketgan. Misol uchun o'sha infolotti bozlar degan birinchi bepul dars tashkil qiladi. Undan keyin o'zini kursini taqdimotdan o'tkazadi. Ungacha sizni miyingiz tozalab qo'yadi degan. Bir olma sotsangiz ham qayerindir kesib ozgina berasiz yeb ko'rish uchun yoki nimadir mahsulotingiz bo'lsa ham bitta foydalanib ko'rishiga, ishlatib ko'rishiga berasiz. Ma'qul kelsa oladi. Olishdan oldin ber degan narsa bordi. Olish birinchi beradi, keyin ma'qul kelsa oladi. O'zi aslida men ko'p treninglarga, o'sha prezentatsiyalarga borganimda xuddi shu shaklda bo'ladi. U o'sha spiker nima bera olishini o'sha joyda ko'rsatadi. Bepulda qaror qabul qilish hammaning o'zida, hech kim sehrlab qo'ya olmaydi u yerda. Keyin ma'qul kelsa u yerdagilar o'zini aqlini ishlatib oladi. O'zim shunaqalarga tushib qolganmanmi deydigan bo'lsak, men to'g'risi tushmaganman. Birorta borgan ustozlarimizdan norozi bo'lmaganman. To'g'ri, o'zim aslida qarshiman, har doim qarsak chalib amal qila olmay yuradi ko'pchilik. Shu joyiga qarshiman. Hamma spikerda bor bu narsa. Spikerni saviyasidan bilaman, ya'ni reklamasini ko'ramanmi, sarlavhasidan yoki videosini qo'ygan bo'lsa, videosidan bilaman. Spikerlarni yaxshisi bilan yomonini ajratish uchun nima qilish kerak desa, spikerlarga borganlar odzif berishadi, to'g'rimi? Haqiqatda shu odamga bordim, shunaqa. Aynan o'sha ovoz berganlar, ya'ni fikr bildirganlar kimlar? Fikr bildirganlar bir nechta qo'lida xodim ishlatadigan bo'lsa, unda borish kerak deb o'ylayman. Chunki, masalan, 50 ta, 100 ta xodim ishlatadiganlar ahmoqmasdi, borib, shu meni ustozim, manfaat topdim deb gapirish ancha-muncha gapirmaydi unaqa odam. Men masalan, ancha-munchasini maqtamayman. Haqiqatda manfaat topgan bo'lsam, uyalmasdan maqtayman. Ya'ni odziflarni ko'radi-yu, shu fikrlarini, mijozlarini, fikrlarini ko'rganda qanaqadir natijaga erishgan bizneslar ham o'sha spikerga qatnashgan bo'lsa, demak, yaxshi deb o'ylayman. Bundan tashqari, psixologiya yoki shunga o'xshagan narsalarda ko'p aldoqchilar, men ko'proq psixologiyalar emas, biznes spikerlarga bo'lsa boraman. Biznesni tizimlashtirish uchun nima qilish kerak? Tizimlash deganda sal noto'g'ri tushuncha bor, shunga ozgina fikr bildirib ketaman. Birinchi bo'lib tartibga solinadi. Bu tizim deyiladi o'z aslida. Keyingisi o'sha tartibni IT-lashtiriladi. Bu avtomatlashtirish degan. Qilgan ketma-ketligingizni osonlashtirdingiz birinchi. Noto'g'ri ketma-ketlikni to'g'ri ketma-ketlikka tushirdingizda osonlashtirdingiz bu tizim. Keyin uni kompyuter yoki qanaqadir IT platformaga joyladingiz. U avtomatizatsiya, avtomatlashtirish. Undan keyin o'sha qilgan avtomatizatsiyangizni inson faktorini kamaytirib boryapsiz, bu robotlashtirish. Ko'pchilik shu joyda noto'g'ri nima bo'ladi? Birinchi tizim desa, tizim nima degan? Tizim bir nechta ustuni bor tizimda. Birinchisi tashkiliy tuzilma, ya'ni korxonani tuzilmasi bor. Xuddi mana O'zbekistonni misolini oladigan bo'lsak, birinchi poytaxt Toshkent, viloyatlar, ya'ni o'zining strukturasi bor. Yoki prezident, bosh vazir, vazirlar, shunaqa struktura bor, to'g'rimi? Xuddi shuni tashkiliy tuzilmasi. Kim kimga bo'ysunadi, kim kimdan keyin yoki kimning qo'l ostida qanaqa xodimlar bor degan ma'noda. Ya'ni shuni tuzilmasini tuzib chiqish kerak. Bu tizimda bir ustuni. Ikkinchisi standartlashtirish. Tizim o'zi standartlar bilan bo'ladi. Ba'zilarning tushunchasida tizim shu kuchli bir xodimlarni olib, operatsionkadan chiqib olsa tizimlashtirdim deb o'ylaydi ba'zi korxona rahbarlari. Ya'ni kuchli xodimlarni qimmatga olib ishlatishadi. Ular xuddiki tizimlashtirdik deb o'ylaydi. Lekin ular bitta xodimga bog'liq, o'sha kuchli bir mutaxassisga bog'liq bo'lib qolgan. U tizim emas. Tizim nima degani desa, o'sha standartlashtirib qo'yiladi. Masalan, kuchli boshqaruvchi qanaqa bo'lsa, o'sha boshqaruvchining sifatlarini standartlashtirib qo'yiladi. Masalan, kuchli boshqaruvchining sifatlari xodimlarni ruxsat so'rab ish qilishini ta'minlaydi. Masalan, ichki nizomlarda buzilish mumkin bo'lgan holatlarda ruxsat so'rashligini yoki masalan, bir kun ishga kelmoqchi emasmi xodim, uning uchun ruxsat so'rash kerakligini oldindan ta'minlab qo'yadi kuchli rahbar, direktor. Va shuni standartlashtirib qo'ysangiz, o'sha kuchli rahbarni sifatlarini standartlashtirib qo'ysangiz, o'sha tizim bo'ladi. Masalan, xodimlar ish vaqtida ketmoqchi bo'lsa, ruxsat so'rab ketishlarini standartlashtirib, nizom qilib chiqarib qo'ydingiz. Bu o'sha standartlashtirish bo'ladi. Va buni bo'limlari bo'ladi o'zining.
hozir aytganimdek boshqaruv standartlari, nazorat standartlari, reklama standartlari, masalan reklama e'lonlar berish standartlari, ichki nima deydi? Ichki yuzaga kelayotgan holatlarni hal qilish standartlari, umumiy qonun qoidalar, bu narsalarni hammasini boblarga bo'lib tuzib chiqsangiz, bu o'sha standartlashtirgan bo'lasiz. Bu tizimning ikkinchi ustuni. Uchinchi ustuni rahbar topshiriq berib, vaqtida bajartira olish. Ya'ni agar rahbar topshiriq bersa-yu, o'z vaqtida bajarilmasa, ish bo'yicha topshiriq berilsa, bu korxonaning kelajagi yo'q. Bunda tizim ham yo'q. Bunda daqiqalarga, minutlarga ham amal qiladigan darajada tizim bo'lish kerak. Siz soat 8 da falon ishni qil degan vazifani qaysidir xodimingizga berdingizmi? Bu narsa o'z vaqtida bajarilmasa va bunga chora ko'rilmasa, bu yerda tizim yo'q degan. Ya'ni shunaqangi bir tizim qilish kerakki, topshiriq bering, o'z vaqtida bajarsin. Bunga platformalar tiqilyapti. Trello bormi masalan, balki mass project ham qilsa bo'ladi. Umuman shu topshiriq berilish kerak, vaqtida bajarilish kerak. Keyin nazorat. Ko'pchilik gapiradi, nazorat degan gaplarni eshitganmiz, lekin aslida nazoratni ko'pchilik men ko'rmaganman. Nazorat qanaqa yaxshi to'g'ri yuritirishini o'rgatadigan odam hali topmadim. Xullas kalom, har qanday standartlar ishlab chiqdingiz, qonunlar ishlab chiqdingiz, lekin uni nazorat qilinmasa yaxshi ishlamaydi. Masalan, hozirgi kunda GAI bizda bo'lmasa, dan xodimi bo'lmasa nima qilamiz? Mashinalar avariya bo'lib ketadi. Endi aytaylik, bitta chorraha bor edi, oldin unda nazorat kamerasi yo'q edi. Svetofor qizil bo'lsa, kerak bo'lsa chorrahaning o'rtasigacha chiqib olishadi, to'g'rimi? Ha, uni bitta kamera qo'yib, nazoratga olishni boshlagandan keyin chiziqqa to'liq bormasdan to'xtashadi. Chunki nazorat bor. Umuman nazorat keng mavzu, tizimni bir ustuni nazorat. Har qancha standartlar, nizomlar bo'lmasin, nazorat bo'lmasa u ham ishlamaydi. Kimlardir aytadi, Yevropada, Germaniyada, Yaponiyada shart emas deb o'ylaydi. Hamma joyda kerak nazorat. Nazorat bo'lmasa hech qaysi davlatda ham, hech qaysi mentalitetda ham natija bo'lmaydi, tizim bo'lmaydi. Hozir ko'pchilik tadbirkorlar trening yurishadi, faqat trening qatadir audio kitob eshitishadi, treningga borishadi, hech qanaqa kompaniyasiga borsa hech qanaqa narsa qo'llamagan. Bu spiker aybimi yo tadbirkor aybimi? Bu yerda spiker haqiqatda mutaxassis, borini berib o'rgatadi, lekin tadbirkorlarda juda ko'pi amal qilmayapti. Muammo shunda deb o'ylayman. Balki haqiqatda mashhur bo'lgan spiker bilan rasmga tushish niyati bir kamchiligi bo'lishi mumkin. Yoki o'rgangan narsasini amalda qo'llaydigan bir holatga kelmagan. Ma'lum bir pog'onasi bor biznes o'sha tizimda ham. Masalan, birinchi pog'onada ko'pchilik qo'llamaydi baribir. Qo'llamaydi, sababi birinchisi tushunmagan bo'ladi, ikkinchisi hali tizimi yo'q bo'ladi. Tizim bo'lsa qo'llash osonroq bo'ladi. Masalan, ko'p ma'lumotlar beriladi, biz amal qila olamiz, sababi tizim bor. Masalan, hali aytganimdek topshiriq beraman, bajaradigan tizimim bor. O'zim odatda qila olmaymanda, ba'zi masalan qayerdadir ideya eshitamanda qanaqadir rolik qilish kerak. Bo'ldi, o'shanga aynan mos xodimimga topshiriq beraman, ideyani olaman, topshiriq beraman. U ishlaydi, u iloji yo'q, bajariladi vazifa. Ya'ni kimdadir o'sha pog'onaga hali chiqmaganligi uchun ham hali amal qila olmay yuradi. Fokusni bo'lmasdan navbat-navbat bilan borish kerak deb o'ylayman treninglarga. Birinchi o'rinda tavsiya qilaman, moliyani tartibga solish kerak. Moliyani tartibga solgandan keyin biznes boshqaruvi tizimini tartibga solish kerak, boshqaruv tizimini. Undan keyin media, undan keyin boshqa tizimlarni tartibga solish kerak deb o'ylayman. Ungacha boshqaga bormaslik kerak, maqsad shu aytishimdan maqsad. Ya'ni birinchi moliyaga boryaptimi, boshqa darslarga bormasdan tursin. Tartibga tushsin, o'sha moliyasi aniq bir holatga kelsin, keyin boshqa darsga borsin. Masalan, biz inson loyihasini yuritamiz-a, qarang. Xohlayman, har kuni kelsin bizga desa-da, bizga pul to'laydi yaxshi. Lekin men tavsiya qilmayman. Birinchi moliyasini tuzatsin, oxiriga yetkizsin, bo'ldi, puli aniq balansgacha to'liq ko'rsatib turibdimi, keyin boshqa treningga borsin, marketingga borsin, keyin mediaga borsin, misol uchun mediani o'rgansin, keyin reklamani navbat-navbat bilan o'rgansin. Birinchi bo'lib, lekin umumiy terminlarni o'rganib chiqish kerak biznes. Masalan, Ibrohim akada o'qish kerak yoki boshqa shunga o'xshash kurslarda o'qish kerak. Ya'ni biznesni terminlarini yaxshilab bilib olish kerak, boshlang'ich bilimlarni. To'g'ri amal qila olmaydi. Hammamiz bilamiz uni, siz ham bilasiz, Hojak Baraka ham biladi. Amal qila olmaymiz. Birinchi kam amal qilamiz. Sotuv qismiga amal qilamiz, lekin u stabil bo'lmaydi tizim yo'qligi uchun. Xullas kalom, birinchi bo'lib oxiriga yetkazish kerak bitta mavzuni. Keyin boshqaga borish kerak. Bo'lmasa miya bo'linaveradi. Zo'r ma'lumotlar eshitib qarsaydi cholamiz.
Çünkü o zaman motivasyon belgende adam karşıya çabaladı, ilacı yok. Hala amel kılmayan bulamız, kendine yani başka mevzu gibi bulamız. Keçeki mevzu isimizden çıkıp gider. Bunun faydası yok. Amel kılış gereği birinci, bağırıp kullanış gereği. Amel kılama yaptım, nümendir düşünme yaptım, bağırıp yani öyle adamdan soruş gereği. Halik günü, şuna kadar malumat beri ödeyiz, bana kadar instrument işletiş gereği ödeyiz. Hazır şunca derecede kıldım. Yani nüme kemçiliğim var egen. Dese kör veredi, mütehassis kör veredi, şu cahinin doğruluğundaydı. Keyin yana ko'rib beradi. Yana 1-2 marta ko'rib beradi, o'sha tartibga tushadi oxir. Undan keyin boshqa mavzuga o'tsa bo'ladi. Ungacha boshqa mavzu miyani aylantirib tashlaydi. Bobur aka, rahmat ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun. Juda mazmunli suhbat bo'ldi. Kommentariyga yozib qoldiramiz, kommentariyani kim qanaqa foyda olgan bo'lsa yozamiz va keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Salomat bo'linglar. Rahmat.